Samarqand iqtisodiyot va servis instituti talabalaridan ozodlikka kelgan xabarda viloyatdagi barcha oliygohlarning talabalariga 27 oktyabr kuni paxtadan qaytishga ruxsat berilgan. Biroq ertasiga yana barcha dalaga chiqarilgan. Kecha talabalarni olib ketish uchun avtobuslardan iborat maxsus kolonna keldi. Hammamiz narsalarni yig'ishtirib avtobusga joylashgandik. Lekin joylashishimiz bilan hammani avtobusdan qayta tushirdi va yana paxta terasizlar deb aytildi. Xuddi shu hol Samarqand chet tillar institutida ham takrorlangan. Bu nima ahvol? Bu qanaqa siyosat? Kimning buyrug'i bu deyiladi talabalardan kelgan xabarda. Samarqand tibbiyot instituti talabalaridan yetib kelgan xabar ham ayni shu mazmunda bo'ldi. Kecha bizni qaytarmoqchi edi. Bugun 28 oktyabr kuni soat ertalabki 6 da yana podyom berilib, dalaga chiqarishdi deyiladi bo'lajak shifokorlar xabarida. Ushbu xabar ortidan Ozodlik muxbiri dastlab Samarqand iqtisodiyot va servis institutining paxta shtabi mas'ullaridan biri bilan bog'landi. Samarqand viloyatidagi oliy o'quv yurtlari paxta yemtirga qoldirilgan. Yana qancha kunga qoldirildi? Bilmadik, endi bir hokimiyatlar, bizlar uni aytolmaymiz. Demak, hokimiyat tomonidan Samarqand viloyatidagi barcha oliy o'quv yurtlari paxta yemtirga qoldirilgan. Hozircha noma'lum qanchaga qoldirilgani? Qanchaga qolganini kim bilmaydi. Samarqand chet tillar instituti va Samarqand tibbiyot institutidan ham xuddi shu mazmundagi javob bo'ldi. Samarqand viloyat hokimligini o'zini tanishtirmagan xodimi viloyatdagi oliygohlarni paxtaga qaytarish haqidagi og'zaki buyruq berilganini tasdiqladi. Uning aytishicha, havo sovigani bois talabalarni paxtadan qaytarishga ruxsat berilgan, biroq keyingi kunlarda havo isigani bois ularni yana bir necha kun paxta terishga jalb qilishga qaror qilingan. 24 oktyabrdan boshlab Toshkentdagi oliygohlar, jumladan Toshkent irrigatsiya va meliorasiya instituti hamda sharqshunoslik institutining hasharchilari paxta yig'im-terimidan qaytishdi. Shuningdek, ayrim viloyatlarda kollej talabalari ham paxtadan qaytarildi. Lekin deyarli barcha viloyatlarda oliygohlarning talabalari paxta yig'im-terimida qolmoqda.